Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy xabarlar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Malika Abdullayeva. Joriy yilning 29-fevral kuni Ellikqal'a tumani hokimligi katta majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 24-yalpi majlisida ma'qullangan qonunlar, qabul qilingan qarorlar mazmun-mohiyatini keng jamoatchilikka yetkazish bo'yicha uchrashuv o'tkazildi. Dasturimizning ilk lavhasi ushbu o'tkazilgan uchrashuvdan tayyorlandi. Joriy yil 29-mart kuni Ellikqal'a tumanida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 24-yalpi majlisida ma'qullangan qonunlar hamda ko'rib chiqilgan masalalarning mazmun-mohiyatini keng ommaga yetkazishga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Ellikqal'a tuman hokimi Saidaman Saidalimovich Avezov raisligida o'tkazilgan yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, xalq deputatlari, tuman kengashlari deputatlari, idora va tashkilotlar rahbarlari, jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish va ekologiya masalalari qo'mitasi raisining o'rinbosari Botir Matmurotov ma'ruza qildi. Senat yalpi majlisida Tashqi ishlar vazirligi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi inson huquqlari bo'yicha vakili, Ombudsmanning agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasining O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi 2021-yil yakuni bo'yicha Senat yalpi majlisida qonun va ularning tarkibiy qismlari, donorligi sohasini rivojlantirish uchun ko'rilayotgan choralar to'g'risida Vazirlar Mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovi natijalari muhokama qilingan. Yalpi majlisda 18 ta masala, shu jumladan 9 ta qonun ko'rib chiqilgan. Jumladan O'zbekiston Respublikasining Mehnat kodeksini tasdiqlash to'g'risidagi, naben kredit tashkilotlari va mikromoliyalashtirish faoliyati to'g'risidagi, kiberxavfsizlik to'g'risidagi, organik mahsulotlar to'g'risidagi, reklama to'g'risidagi qonun O'zbekiston Respublikasining Qarorlik kodeksiga qonuniylikka asoslangan jabrlanganlarga yetkazilgan zararni qoplash tartibini takomillashtirishga qaratilgan qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi inson a'zolari va to'qimalarining transplantatsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimi yanada takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi hamda korporativ boshqaruv tizimi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunlar ko'rib chiqilgan. Ma'ruzada Senat ma'qullagan qonunlarning mazmun-mohiyati va uni qabul qilishdan ko'zlangan maqsad va huquqiy munosabatlarda yuzaga kelayotgan o'zgarishlar haqida ma'lumot berildi. Yig'ilishda Senat yalpi majlisida ko'rilgan masalalar va qabul qilingan qonunlar mohiyatini aholiga yetkazishda xalq deputatlari, mahalliy kengashlarining bu masalalariga daxldor bo'lgan tashkilot va muassasa rahbarlari zimmasiga katta mas'uliyat yuklaganligiga e'tibor qaratildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish va ekologiya masalalari qo'mitasi raisining o'rinbosari Botir Matmurodov Ellikqal'a tumaniga tashrifi doirasida ijtimoiy iqtisodiy sohalar faoliyati bilan ham tanishdi. Dastlab Jaloliddin Manguberdi nomidagi istirohat bog'ida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida hokimlik va bir guruh soha vakillari bilan birgalikda ko'chatlar ekildi. Ma'lumki, so'nggi yillarda mamlakatimizda ko'kalamzorlashtirish, daraxt va butalarni muhofaza qilish hamda yashil maydonlarni kengaytirish borasida tizimli chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Unga ko'ra, yurtimizni ekologik tahdidlarning salbiy ta'siridan himoya qilish maqsadida barcha hududlarda yashil makon umummilliy loyihasi tadbirlari muntazam tashkil etilib kelinmoqda. Ellikqal'a tumanidagi ko'chat ekish jarayonlarida ham senator yurtimizda yashil makonlarni ko'paytirishning afzalliklari haqida to'xtalib o'tdi. Chorvachilik va parrandachilik yetti xazinaning biri. So'nggi vaqtlarda O'zbekistonda ham ayni shu soha rivojiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Yirik va mayda shoxli qoramol, baliqchilikka ixtisoslashtirilgan klasterlar paydo bo'layapti. Shu ma'noda Ellikqal'a tumanida sohadagi rivojlanish aytishga arzigulik yangiliklar ko'p. Senator Botir Matmurodov Ellikqal'a tumani Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida bo'lib, hududdagi Chayka Azamati fermer xo'jaligiga qarashli chorvachilik kompleksi faoliyati bilan ham tanishdi.
Tumanda chorvachilik sohasida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar haqida chorvachilik kompleksi mutaxassisi shunday dedi. Tumanimizda hozirgi kunda barcha toifa xo'jaliklarida 136 mingdan ortiq yirik shoxli qaramollar, shundan 34 ming bosh sigirlar, bundan tashqari 136 ming, 140 ming atrofida qo'y va echkilarimiz, 550 mingdan ortiq parrandalarimiz, yilqi 2 ming boshdan ortiq yilqi va tuyalarimiz boqilmoqda. Prezidentimizning bir qator chorvachilik sohasini rivojlantirish bo'yicha qarorlari va dasturlariga binoan tumanimizda bir qancha ijobiy ishlar olib borilmoqda. Bu yil joriy 2022 yilda tumanimiz bo'yicha 5412 gektar yerga chorvachilik ekinlari ekish bo'yicha reja qilingan joylashtirish shu bo'yicha hozir bir qator ishlarni amalga oshiryapmiz. Qoramollarni ozuqa bilan ta'minlash uchun yer maydonlariga ozuqabop ekinlar ekilib, hozirda qoramollar uchun omuqda yem xashak zaxirasi ham yaratilgan. Shuningdek, bu yerda doimiy va mavsumiy ishchilar faoliyat yuritadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mazkur chorvachilik kompleksi xalqimizga sifatli sut va sut mahsulotlarini yetkazib berishga o'zining munosib hissasini qo'shmoqda. Sizga yaxshi ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimiga katta e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa chekka hududlarda istiqomat qiluvchi aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatishni yaxshilash bugunning dolzarb masalalaridan biriga aylandi. 65-chi sonli oilaviy poliklinika bugungi kunda jami 17.080 nafar aholiga tibbiy xizmatlarni ko'rsatib kelmoqda. Senator Botir Matmurodovning ham galdagi tashrifi aynan mana shu tibbiyot maskaniga bo'ldi. Senator bu yerda davolanayotgan bemorlar bilan suhbatlashdi va yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Senator Botir Matmurodov tibbiyot maskani faoliyati bilan tanishar ekan, dastavval e'tiborni tibbiy asbob-uskunalarga qaratdi. Agar ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, birgina o'tgan yilning o'zida bu yerga ikkita zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar keltirildi. Xususan Ellikqal'a tumanida reproduktiv yoshdagi va homilador ayollar va bolalarga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat ko'lamini yaxshilash va sifatli tibbiy yordamlarni ko'rsatishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmamiz 7 ta oilaviy poliklinika, 3 ta oilaviy shifokorlik punkti va 1 ta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika 158600 nafar aholiga tibbiy xizmat ko'rsatdi. Kelmoqda. Mana biz hozir bo'lib turgan 40 zabot avul fuqarolar yig'inida joylashgan 65-chi sonli oilaviy poliklinikadamiz bu 17.080 ta aholiga tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Jumladan reproduktiv fertil yoshdagi ayollar 4976 nafarni tashkil qiladi. Bular hozir shu 65-chi sonli oilaviy poliklinikada davlatimiz tomonidan berilgan 66 turdagi dori vositalari, pentavitol dori vositalari bilan bepul ta'minlanib kelmoqda. 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar vitaminlar preparatlari bilan 1514 nafar bolamiz bepul ta'minlandi. 3200 nafar bolamiz 1-chi va 2-chi turdagi antigelmint preparatlari bilan bepul ta'minlandi. Shu 65-chi sonli oilaviy poliklinika negizinda muhtaram prezidentimizning 2021 yil 5-chi maydagi 62-21 sonli farmoniga asosan 20 o'rinli xo'jalik hisobidan faoliyat yuritadigan statsionar tashkil qildik. Bu bilan bize o'z-o'zini moliyalashtirish hisobiga ish o'rni yaratdik va tumanga markaziga 20-25 km masofa uzoqlikni qisqartirib, shu yerni o'zinda aholiga rejali va shoshilinch yordamni ko'rsatyapmiz. Bundan eng muhimi xalqimiz rozi. Aholiga arzon, qulay, samarali bo'lgan mana shu yangi profilaktika tizimida ishlaydigan yangi O'zbekiston modelini biz shifokorlar butun dunyo tan olib ishlaydigan bu tizimga aylantirishda bor kuch, g'ayratimiz, bilimimiz va sadoqatimiz bilan xizmat qilamiz. Albatta, xalqimiz roziligi tibbiyot xodimlarining ham mas'uliyatidir. Shu ma'noda senator tibbiy maskanda davolanayotgan bemorlar bilan ham suhbatlashdi. Vrachlar yaxshi qarab turibdi. Yaxshi qarab turibdi.
Dariler yetmedi mi? Tümenimizdeki ailevi poliklinikalarda hem de ailevi şifakarlık punktları da Özbekistan Respublikası Sağlık Saklaş Vazirliğinin 63. sağlığı büyürüğü asası da Akhalıga People Darman tarqatıp gelinmekte. Bundan taşkarı Akhalıga kolaylık doktoruş maksatında her bir ailevi poliklinikanın hududu da hem de içkarısı da içtimai darıxanalar təşkil edilgen. İçtimai darıxanalardan başka darıxanalardan əfsarlık tamamı, darıların birbirinci arzalığı hem de sıfatlılığı Akhalıga uzakka barış, uzakını yakın kılış maksatı da içtimai darıxanalar təşkil qıldıq. Bundan təşkarı Prezidentimizin təşəbbüsü bilən hamda Sağlıq Saqlaş Vəzirliğinin təşəbbüsü bilən bir qança darı-darmanlar bepul axalıqa tarqatıb gelinmaqda. Bundan xalqımız hamda axalımız bundan minnətdar ham mənfəətdar olub. Axalımızın qümçilik, kəsəllikləri, yüdəyətkən nagran ballar, başqa bemarlarga tarqatılayətkən darı-darmanlar hamması axalının qulaylığını Prezidentimiz tamamdan har bir xanadanga bepul darı-darmanlar tarqatılışı bu hamda aholidan bo'lgan minnatdorchilik hamda oilamiz oiladagi bemorlarga boshqada yotayotgan shaxslarga nogironlarga birmuncha afzallik va qulayliklar tug'dirdi. Buning uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovichga aholimiz tomonidan minnatdorchilik bildiramiz. Tashrif yakunida senator tibbiyot maskani hovlisida amalga oshirilayotgan yashil makon umummilliy loyihasiga ham o'zining munosib hissasini qo'shish maqsadida tibbiyot maskani shifokorlari va xodimlari bilan birgalikda mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekishdi. O'zbekiston fuqarolari endi Tojikistonda ro'yxatdan o'tmasdan 10 kungacha qolishi mumkin. Bungacha bu muddat 3 kun edi. Tojikiston parlamentidan ma'lum qilishlarcha, ikki davlat hukumatlari o'rtasidagi shartnomaga o'zgartirish kiritilgan. Yuqoridagi yengillik Tojikiston fuqarolariga ham tegishli. Ular O'zbekistonga kelganda registratsiyadan o'tmasdan 10 kungacha yashashi mumkin. Dasturimiz davom etadi. Kuni kecha Leqala tumanida hududlarda meva va uzum mahsulotlarini ko'paytirish, agrotexnik tadbirlarni o'z muddatida o'tkazish, ulardan yuqori sifatli eksportbop mahsulot yetishtirish bo'yicha ko'rgazmali seminar tashkil qilindi. Batafsil hozirgi lavhamizda. Eliqala tumanida prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoniga ko'ra, qishloq xo'jaligida ishlash imkoniyati va ishtiyoqi bo'lgan aholi vakillari birlashtirilib, kooperativ tashkil etilmoqda. Tuproqqala mahalla fuqarolar yig'ini hududidan mehnatsevar bog'bon ishlab chiqarish kooperativi uzumchilik va sabzavotchilikka ixtisoslashgan. Joriy yil 29 mart kuni Leqala tumani hokimi Saydamas Saydalimovich Avezov boshchiligida mehnatsevar bog'bon ishlab chiqarish kooperativiga qarashli yer maydonda uzumzor tashkil qilish bo'yicha tegishli soha vakillari, tajribali fermerlar va tomorqa yer egalari ishtirokida ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Yaldagi vazifamiz hududimizga mos uzum navlarini tanlab olib, ularni xalqimizning uzoq yillik tajribasiga tayangan holda parvarishlash, milliy brendimizni yaratish va eksportga ko'proq uzum qarishdan iborat. Yangi uzumzorlar barpo etilishi esa aholining barqaror daromad manbayiga ega bo'lishida muhim o'rin tutadi, deydi tuman hokimi o'z so'zida. Mehnatsevar bog'bon ishlab chiqarish kooperativiga Tuproqqala mahalla fuqarolar yig'ini hududidan yer maydoni ajratilgan bo'lib, bu yerda asosan mahallada istiqomat qiluvchi aholi vakillarining bandligini ta'minlash maqsad qilingan. 10 gektar yer maydoni 50 nafar ehtiyojmand oila vakillariga, jumladan 18 nafar yoshlarga kooperativ usulda 20 sotiqdan yer maydoni bo'lib berildi. Yer maydonlarini taqsimlashda birinchi navbatda ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan aholi vakillarini ish bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi. Seminar ishtirokchilariga uzum yetishtirish usullari, iqtisodiy samaradorligi va uzumchilik kooperatsiyalarini tashkil etish, uzum hosilini yig'ishtirib olish, tashish, saqlash va saralash, uzumni qayta ishlash usullari, quritish tartiblari tushuntirildi. Shuningdek, uzum yetishtirishda uning kasalliklari va zararkunandalari, tarqalishi, hosildorlikka ta'siri hamda ularga qarshi kurash usullari va muddatlari bo'yicha ham mutaxassislar tomonidan tavsiyalar berildi. Bu kabi istiqbolli loyihalarning amaliyotga tatbiq etilishi kelgusida hududda aholi bandligini ta'minlash, eksport salohiyatini oshirishga xizmat qilishi tayin, ammo hamma gap mavjud imkoniyatlardan unumli foydalanib loyihalarni amalga oshirishda.
Yurtimizda bahor nafasi kezib yurgan ayni shu kunlarda Qoraqalpog'iston Respublikasida chigit ekish ishlari boshlab yuborildi. Oldin xabar berganimizdek, Ellikqal'a tumani dehqonlari respublikada birinchilardan bo'lib tuproqqa urug' qadadi. Ayni kunlarda tumandagi fermer xo'jaliklari dala maydonlarga chigit ekish ishlari jadal olib borilmoqda. Hozir shu haqda. Aynı günlerde kuşluğa hocaligidegi keçiktirip bolmaz yumuşlarga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ellikqal'a tumanda ham ekin yer maydonlarida bahorgi mavsum ishlari jadallik bilan davom etmoqda. Tumanda joriy yil hosili uchun chigit ekiladigan maydonlarda chigit ekish yer tayyorlash ishlari erta bahorda tuproqning mexanik tarkibiga, ob-havo sharoitiga va tuproqning yetishishiga qarab belgilanadi. Tuman hududlaridagi fermer xo'jaliklarining birida chigit ekish ishlarini to'g'ri tashkil qilish bo'yicha o'tkazilgan seminar da ham bu bo'yicha alohida to'xtalib o'tildi. Ellikqal'a tuman hokimi Saidaman Saidalimovich Avezov ishtirok qilgan mazkur seminarda ushbu fermer xo'jaligi ekin yerlariga ilk chigit urug'lari qadaldi. Tuman hokimi o'z so'zida xalqimizning ertangi kuni farovonligi omili bo'lgan mehnat jarayonlari jadal tarzda davom ettirilib, hosil mo'l bo'lishi uchun fermerlarimiz tinimsiz mehnat qilishlari zarurligi ta'kidlab o'tildi. Tumanda bu yil 9600 gektar maydon chigit ekishga ajratildi. Bu yil dalaning tuproq sharoitiga qarab paxtaning yangi navlarini ekish rejalashtirilgan. Urug'lik chigitlarini fermer xo'jaliklariga yetkazib berilishini ta'minlash uchun chigit tarqatish shoxobchalari tashkil etildi. Chigit ekish mavsumini yushqoqlik bilan o'z vaqtida sifatli olib borish maqsadida tajribali mutaxassislar, xo'jalik faollari boshchiligida chigit ekish otryadlari tuzildi. Ekish otryadlarida zarur texnika va mexanizmlar biriktirilgan. Bu yil bahor faslining har yilgidan ko'ra salqin va yomg'irli ob-havosi dehqonlarning qizg'in faoliyatini biroz ortga surdi, ammo kunlar isishi bilan tayyorlangan yer maydonlarida 2022 yil paxta hosili uchun urug' ekish ishlari jadal davom etmoqda. Seminarda fermer xo'jaliklari rahbarlariga bahorgi yumushlar va agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli olib borilishi, erta mol hosil olish, bozorlarimizning to'kin va arzon bo'lishiga xizmat qilishi alohida tushuntirilib, bu bo'yicha aniq vazifalar belgilandi. Shuningdek, seminarga tashrif buyurgan mutaxassislar ham o'zlarining chigit ekish ishlari va uni oziqlantirish bo'yicha o'zlarining taklif va tavsiyalarini bildirib, chigitlarning va bio-o'g'itlarning eng yaxshilaridan foydalanishini tavsiya qilib, bu bo'yicha o'z tajribalaridan kelib chiqqan holda ularning turlari bilan yaqindan tanishtirildi. Chigit ekishni to'g'ri tashkil qilish bo'yicha seminar tumanning Sharq Yulduz ovul fuqarolar yig'inida davom etdi. Ushbu hududdagi Sharq Iqbolli fermer xo'jaligida o'tkazilgan seminarda soha mutaxassislari chigitning eng yaxshi navlari va uning uchun zarur bo'ladigan bio-o'g'itlarni tavsiya qilishdi. Ma'lumot uchun ushbu fermer xo'jaligiga qarashli 35 gektar yer maydonga chigit ekiladi. Hali chigit ekish mavsumiga sinoqli kunlar bo'lgan bo'lsa-da fermer xo'jaligi rahbari Jasurbek Hamrayev va mehnatkash ishchilar, mexanizatorlar yer maydonining 6 gektariga chigit ekib bo'lishdi. Ob-havo o'ziga xos o'zgaruvchan kelgan va kelayotgan bu yilgi sharoitda paxtadan mol va sifatli hosil yetishtirishni niyat qilgan dehqon va fermer xo'jaliklari borki, ayni kunlarda agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarish, chigit ekish ishlarini jadal tarzda olib bormoqda. Barcha agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli bajargan dehqon borki, ko'zlagan maqsadiga erishadi. Shuning uchun u ayni shu kunlarda dala boshida parvona bo'lib, barcha tadbirlarni maromida ado etilishiga jiddiy e'tibor qaratish lozim. Bugun seminarga tashrif buyurgan mutaxassislar va qishloq xo'jaligi bo'limi mas'ullari ham birgalikda yaxshi niyatlar bildirilib, chigit urug'ini qadab berishdi. Ushbu Sharq Iqbolli fermer xo'jaligida mutaxassislar tomonidan berilgan takliflarga tayanib, chigit ekish ishlari jadal davom etmoqda. Buning uchun barcha turdagi zarur texnikalar mavjud bo'lib, undan to'g'ri va oqilona foydalanilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, mehnat va harakat zamon talabi. Muxtasar aytganda, bobo dehqon u fermerlarning shijoati, o'z ishiga mas'uliyati bilan yondashayotgani quvonarli. Bahorgi yumushlar va agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli olib borilayotgani ertaga mo'l hosil olish, bozorlarimizning to'kin va arzon bo'lishiga xizmat qiladi.
Abituriyentler uchun muhim xabarni aytib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining xorijiy tillarni o'rganishni takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq yurtimizdagi 6 ta ta'lim muassasalariga hujjat topshiradigan abituriyentlarning soni 40 mingga yaqin bo'lishi prognoz qilinmoqda. Bu haqda Davlat test markazi faoliyati tahlili yuklatilgan vazifalar ijrochisi yuzasidan to'liq o'tgan matbuot anjumanda ma'lum qilindi. Ta'kidlanishicha mazkur qarorga ko'ra ta'lim muassasalarining fanlar majmuasiga chet tili birinchi fan sifatida kiritilgan bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish imtihonlarida tinglab tushunish, o'qish, yozish hamda gapirish kompetitsiyalarini aniqlash va baholashga qaratilgan kasbiy, ya'ni ijodiy imtihonlar Davlat test markazi tomonidan o'tkazilishi belgilangan. Bunda ingliz tili bo'yicha imtihonlar 34 mingga yaqin abituriyentlardan kompyuterda onlayn o'tkazish, boshqa chet tillari bo'yicha 6 mingga yaqini uchun qog'oz shaklida o'tkazish rejalashtirilmoqda. Test topshiriqlari bo'yicha 12 ta umumta'lim fanidan qo'shimcha 90 mingga yaqin, qardosh tillardan 8 mingdan ortiq, sharq tillari hamda ispan va italyan tillaridan 5 mingdan ortiq, 35 ta maxsus fandan 15 mingdan ortiq test topshiriqlari bazasi shakllantiriladi. Chet tillardan 15 ming nafardan ortiq chet tillari o'qituvchilarga ustama haq belgilash bo'yicha 10 ming nafardan ortiq talabgor uchun test sinovlari o'tkaziladi. Chet tillardan test sinovlariga xalqaro standartlar asosida ko'p darajali test tizimi joriy etiladi va 5 ming nafardan ortiq talabgorga sinovlarni onlayn topshirish imkoniyati yaratiladi. Ayni damgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Yaqin soatlar ichida yaxshi yangiliklar bilan ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.